Faberlic kompaniyasini 2026-yilgi ikkinchi katalogi 26-yanvardan 15-fevralgacha amal qiladi. Kimki registratsiya qilmoqchi bo'lsa, ulgurib registratsiya qilamiz va sizga shunaqa ajoyib sovg'alar keladi. Xohlagan atirimizni на выбор olamiz. Birinchidan registratsiyadan o'tamiz. Registratsiya qilganimizdan keyin 1500 rubllik zakaz uramiz. Keyin uchinchi katalogga ham yana 1000 rubllik zakaz uramizda va mutlaqo bepulga Sanzaniya atirini на выбор olamiz. Sanzaniya atiri Byredo, mashhur Byredo atirini hidiga o'xshash hid ekan. Qizlar, ulgurib registratsiya qilib, atirlarni sovg'aga olishga ulguramiz. Atiri narxi 1699 rubl. Bu o'zbek so'miga где-то 300 000 so'm bo'lib qoladi. Shuning uchun, qizlar, ulguramiz, registratsiya qilamiz. Mutlaqo bepulga shunaqa qimmatli atir keladi. Мужской atiri 100 milligramm, женский atiri 50 milligramm. Ulgurib registratsiya qilamiz.